Kecha sensiz Endi yotolmay. Dada, maktabga ketyapman, kitobga pul beray. Hozirmi? Ma. Bugun yakshanba edi-ku. Qara, hozir do'konga borasan, 10 ming so'mlik shakar olasan, tushundingmi? Bor, chop. Aka, 9 minglik shakar bering. Shuni 10 minglik qilib bersam bo'lmaydimi? 1000 so'm сдача si kerak menga. Aniq 10 minglik oldingmi? Muncha kam bu. Leonardo da Vincining bir gapi bor. Shirin shakar oz ko'rinur. 1000 so'mlik ochib yuboring. 10 minut o'ynaysan. Assalomu alaykum. Yana 1000 so'mlik ochar. 5 ga vip ochib yuboring. Sunnat to'ying bo'lyapti. Cho'ntagimdan san pul oldingmi? Bo'lmasa qayerdan olding? Shkafni ustidan. Yoqqa kedi. Leonardo da Vincining bir gapi bor. Ko'p pulingiz kamayaptimi? Demak, u barakali. Kechiring. Bir haftadan beri tuxum qo'ymayapti-yu bu tovug'ini. Dadam, bu mazasi yo'q, tuxum olingizlar. Sotib dadamga yordam qilyapman. Dadang nima kasal bo'lgan o'zi? Eng og'ir kasal nima edi? Rak? Rak bo'lib qolganlar. Ha, bo'ldi, bo'ldi, mana. Mang tuxum. E, Shokirni o'g'limi? Ana o'g'ling o'tiribdi. Turda bu yoqqa. Leonardo da Vinci yana nima degandi? Ay, og'riydi-ku degandi.